Mana shu atir bilan hozir qizlarni o'rab ko'ramiz. Ketdi. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum, rahmat, yaxshi. Va alaykum assalom. Bir o'zingizmidingiz? Yo'q, o'zim emasman. Boydan beri qarab turibman, lekin o'zingiz turganingizga может aylanamizmi deb keluvdim. Как раз mana bir o'zim. Vaqtingiz yo'qmi yo желание yo'qmi? Vaqtim yo'q, желание. To'g'risini aytaman, yomon niyatda kelmadim. Chiroyli qiz ekansiz, tanishamizmi deb keluvdim. Rahmat, lekin tanisholmayman. To'xtang, хотя бы ismingizni ayting. Bugungiz yaxshi ekan. Yoqdimi? Да, zo'r. Tanisharmiz endi. Bugungiz hidi yoqdi degani tanishamiz degani emas. Hop, хотя бы kofe bilan mehmon qilsam bo'lmaydimi? Mayli, lekin ko'p o'tirolmayman. Qizlar bilan shunaqa yengil tanishish xohlaganlar pastki knopkani bosib, ro'yxatdan o'tsanglar bo'ldi. Dastavkasini tekinga qilib beramiz.